O'qigan kitobingizni qanday eslab qolish mumkin? Birinchisi, kitob o'qishdan maqsadingiz nima ekanligini aniqlang. Nima uchun bu kitobni o'qimoqchi bo'lganligingiz haqida savollar bering. Maqsadning aniqligiga qarab eslab qolish darajasi ortadi. Ikkinchisi, kitobdan iqtibos va eslatmalar yozib oling. Kerakli ma'lumotlarni yozib olish sizga ularni keyinroq takrorlash imkoniyatini beradi. Uchinchisi, ma'lumotlarni o'zingizga tanish bo'lgan biror narsa bilan bog'lang. Yangi ma'lumotni tanish ma'lumotga bog'lash eslab qolish qobiliyatini oshiradi. To'rtinchisi, o'qiganingizni tasavvur qiling. O'qiganlaringizni tasavvur qilish shunchaki o'qishdan ko'ra ko'proq sizga yordam beradi. O'qiganlaringizni xayolan tasavvur qilish shunchaki o'qigandan ko'ra ko'proq eslab qolish imkoniyatini beradi. Beshinchisi, ovoz chiqarib o'qing. Zarur informatsiyani ovoz chiqarib o'qish uni esda saqlash va amal qilish ehtimolini oshiradi. 6-chisi, o'qigan kitobingizni biror inson bilan muhokama qilish. Kitob muhokamasi siz anglamagan jihatlarni eslatuvchi va ma'lumotlarni qaytaruvchi bo'ladi. 1-chi emas, 5-chi o'qigan kitobingiz esingizdami?